Yoshlar bilan bog'liq mavzuni davom ettiramiz. Surxondaryolik aka-uka Mashhurbek va Abdumalik Qarshiyevlar hamda ularning singlisi Muharram oddiy hassani innovatsion aqlli hassaga aylantiradigan ajoyib qurilma o'ylab topdi. Bu qurish ko'rish qobiliyati nuqsoni bo'lgan insonlarga ko'proq mustaqil harakatlanish va jamiyat hayoti ijtimoiy faol bo'lishda yordam beradi. Innovatsion qurilmani yaratish g'oyasi yosh innovatorlarda ko'rishda nogironligi bo'lgan odamlarga yordam berish istagi tufayli paydo bo'lgan. Surxondaryolik muxbirimiz tayyorlagan lavha shu haqda. Qahramonimiz Mashhurbek doim yangi tadqiqotlarga qiziqqan. Aqlli hassa g'oyasi esa boshqalarga yordam berish maqsadini ko'zlab amalga oshirilgan. U ovozli yordamchi, akselerometr, GPS hamda doimiy yangilanib turadigan funksiyalarni o'z ichiga oladi. Barchamiz bilamiz, ko'z ojiz insonlar harakatlanganlarda yonlarida doimiy bitta hamroh bo'lishi talab etiladi. Ammo ushbu loyiha aynan o'sha doimiy hamrohga yechim sifatida ishlab chiqilgan hisoblanadi. Yo'llardagi to'siqlar va chuqurliklar haqida quyidagicha ovozli ko'rinishda ma'lumotlarni qabul qilishadi va undan tashqari ichki qismda joylashtirilgan maxsus GPS orqali qayerda ketayotganligini yaqinlari uyda ko'rib o'tirishlari mumkin bo'ladi va bundan tashqari ovozli holatda ham ma'lumotlarni qabul qilib olishlari mumkin bo'ladi. Yo'llardagi avtolovlarning shovqinlaridan, yo'llardagi odamlarning shovqinlaridan xoli bo'lishi va undagi ovozlarni aniq yetib kelish uchun quloqchinlar ham o'rnatganmiz va bundan tashqari ushbu qurilmamiz quvvatlagich orqali quvvat oladi va bitta quvvat orqali 48-72 soatgacha ushbu hassadan foydalanish mumkin bo'ladi. E'tiborli tomoni ushbu yangi ixtiro kechasi yorug'lik taratib turishi tufayli atrofdagilarga foydalanuvchining kelayotgani haqida xabar berib turadi. Yana shuni ham aytish kerakki, hassa ustidagi reflektorlar yordam kerakligini yo'l harakatining boshqa ishtirokchilariga bildiradi. Elektron gapiradigan aqlli hassamizda to'siqlarni aniqlash uchun ultratovushli sensorlardan foydalandik, deydi Abdumalik Qarshiyev. Akamni bu loyihani amalga oshirishlari uchun qanday qilib odamning lokatsiyasini olish, ya'ni GPS bilan ishlash, ma'lumotlar haqida men o'zim dastur tuzdim. Men dasturchi sifatida ushbu loyihani boshqa davlatlardagi analoglarini ham solishtirib ko'rdim. Boshqa davlatlardagi analoglari mustahkam emas ekan va ular narxlari juda ham qimmat ekan. Bu hassamizning narxi nisbatan arzon, ya'ni 600 ming so'mni tashkil etadi va bu mustahkam ishlatishga qulay. Aqlli hassa ko'rish qobiliyatida muammosi bo'lgan odamlar hayotida haqiqiy o'zgarish yaratib, ularda harakatchanlik, mustaqillik, ishonchni oshiradi hamda ularning ijtimoiy hayotga moslashuvini ta'minlaydi.